Assalomu alaykum. Biz Navoiy viloyat Navoiy shahrida yashaymiz. Farzandim 2019-yil daraxtdan yiqilib, oyog'ini boldir suyagi sinib, yotoqqa tushib qoldi. Farzandimni ayni vaqtda davolattirishimiz kerak. Bundan oldin ham biz farzandimni 2-3 marotaba operatsiya qildirgan edik. Oyog'iga plastinka va shirp qo'ydirgan edik. Afsuski, bu plastinka va shirp o farzandimni oyog'iga kichkinalik qilganligi sababli hozirda farzandim yurolmaydi. Farzandimga hozirgi vaqtda plastinka, shirp va shina olib qo'ydirishimiz kerak. Bunga bizani qurbimiz yetmayapti, mablag'imiz kam. Agar iloji bo'lsa, yurtimizdagi saxovatpesha insonlardan iltimos qilib so'rardimki, shu farzandimni oyoqqa turib ketishiga, maktabga borib yaxshi bilim olishiga yordam berishlaringizni iltimos qilib so'rayman. Farzandim Shohruxxon hozir yotoqdaligi sababli mana shunday ahvolga tushgan farzandi. Mana oyoqchasining ahvoli. Mana bunday ahvolda farzandimda hozir oyog'ini yana qaytadan operatsiya qildirib, bunga 8 talik shurp va plastinka shina qo'ydirishimiz kerak. Bo'lmasa farzandim oyog'ini bosib yurolmaydi. Hozirda hassa tayoqda suyanib, hojatga chiqib, nima qilib keladi, maktabga ham chiqolmaydi. Agar iloji bo'lsa, yordam qilingizlar, iltimos saxovatpesha insonlar. Farzandim sog'ayib, oyoqqa turib ketishda iltimos qilib sizlardan yordam so'rayman. İltimos maktabga chiqib ketishimga, sog'ayishimga yordam beringlar. İltimos, shu farzandimni sog'ayib, oyoqqa turib, do'stlar qatori maktabga chiqishiga o'z yordamlaringizni ayamangizlar. Ayni vaqtda juda ham sharoitimiz og'ir, juda ham qiyin ahvoldamiz. Turmush o'rtog'im o'zlari ikkinchi guruh nogironi. U kishi ham yotoqdalar. Yordam qiladigan hech kimimiz yo'q. Biz turmush o'rtog'im ikkalamiz mehribonlik uyida o'sganmiz. Davlat yotoqxonasida yashaymiz. Juda ham qiyin ahvoldamiz. Kam ta'minlangan oila ro'yxatida turamiz. Iltimos sizlardan imkoni bo'lsa yordam qilingizlar, farzandim tuzalib ketishida. Xolis yordamlaringiz uchun sizlarga rahmat aytaman oldindan. Rahmat kattakon.